Alaykum, kanalimiz a'zolari, mana makasinga so'ragan obunachilarimiz uchun. Sizlar mexli bo'ladi, issiq bo'ladi. Akamizda har xil расцветка lar bor ekan. Aka, размер lari nechadan nechagacha? Размер lari 36 dan 40 gacha. Akamizda hozir aksiyada ekan. Bular narxi nechi pul, aka? 45 ming sotiladi, 38 mingga tushirib berdi hozir. 45 ming so'mdan 38 ming so'mga tushirib beribdilar. Akamiz ishlar sifatli, polimerdan ishlar. Bularchi, aka? Ular ham shunaqa. Ular po'kalar, ular 35 ming so'm mana. Bular 35 ming so'mdan ketaveradi deyaptilar. Buni падёж i po'ka ekan. Akamizga aloqa chiqib xarid qilaverasizlar. Bular ham 35 mingdan qilib beraveramiz. Bular ham polimerdan 35 ming so'mdan ketaveradi aksiyada deyaptilar akamiz. Issiq qishbob uchun ishlar. Тапочка larchi, aka? Ular 30 ming edi, 25 mingga tushirdik. Yana kelishsa bo'ladigan joyi bor ishlardan. 30 ming so'm aka, 25 ming so'm qilib beribdilar akamiz. Yana o'tib beraman deyaptilar obunachilaringizga deyapti. Loro pianolarimiz bor. Loro pianolar. Sotilgan, bularda 25 24 qilib beraveramiz. Loro pianolar 25 ming so'mdan. 25 ming so'm paypaz pulga patinkalar. 36 dan 40 gacha размер lari. Bu тапочка nechi pul, aka? 26 ming. 26 ming so'mga mexli тапочка. Telefon nomeringiz necha, aka? 33lik. 33lik 179. 98 99. 98 99 raqamli aloqaga chiqib xarid qilaverasizlar. Layklar bosib, подписка lar bosib turinglar.